20 kilovat stansiyamiz bilan, aka, siz oyiga 2 million foyda bilan chiqyapsiz. Assalomu alaykum. Premium Solar kompaniyasiga xush kelibsiz. Menejer Zayniddin bilan quyosh panellari masalasida telefon orqali gaplashgan Bu yoqqa o'tirib tursangiz, hozir chaqirib beraman. Assalomu alaykum, Sardor aka, yaxshi keldingiz. Men sizga o'zimizni skladimizda bor bo'lgan Longji, Era, Ronma, Jinko panellarini tanishtirib o'tgandim. Xo'p, o'ylab ko'raman, ofisimizga kelaman degan ekansiz. Alloh nasib qildi, mana ko'rishib turibmiz. Aka, qaysi panel sizga ma'qul bo'lib turibdi hozir? Menga hozirgi kunda Jinko panellari ma'qul bo'lyapti, chunki boshqa kompaniyalar bilan bog'landim. Ha? Jinko panellarida to'xtadim. Shuni bir hisob kitob qilib bersangiz 20 kilovatga. Juda ham yaxshi. Sizni xonadoningizga qo'ymoqchi edik, a? Albatta, xonadon uchun qo'ymoqchi. Juda ham yaxshi. Xo'p, Jinko panelni oladigan bo'lsak, 620 vattlik panelimizda 20 kilovat uchun, aka, 32 dona panel kerak bo'ladi. Bu panelimizni 1 vattini 12.4 sentdan sotayotgandek. Endi siz doimiy mijoz bo'lib, xudo xohlasa yaxshi mijozimiz bo'lib qolishingiz uchun sizga 620 vattlik Jinko panelimizda 1 vattini 12 sentdan qilib beramiz, aka. O'shanda 620 vattlik panelimizda bir donasi sizga 74.4 dollarga tushadi, aka. Bir dona panel. Bir dona panel. Sizga undan 32 ta kerak bo'ladi. 32 tasi 74.4 dan 2380 dollarga aylanyapti. 2380 dollar. Endi bunga inverter kerak bo'ladi. DE inverterlarni qo'yib beramiz. Xo'p, DE inverterlarni 20 kilovatligi, aka, bu sizga 850 dollarga tushadi. Garantiyalari qanaqa, aka uni? Garantiyalari 10 yil garantiya beramiz. 10 yil garantiya. 10 yil. Panellarimizga, aka, 30 yilga degradatsiyasiga garantiya beramiz. 850 dollar 20 kilovatli DE inverterimiz. Bundan tashqari elektrika qismiga sizga 450 dollar ketadi. Metallokonstruksiyada agar 4 ga 4 profil qiladigan bo'lsak, aka, 4 ga 4 yaxshisidan foydalanadigan bo'lsak, sizga 800 dollarga bitadi metall konstruksiya bo'limimiz. 800 dollar bilan 20 kilovatli stansiyani metall konstruksiyasini bemalol yig'a olamiz. Xizmat. 1 kilovatiga установка haqimiz, aka, 400 ming so'mdan yig'ib beriladi. 400 ming so'm. 400 ming so'mdan. Bu 8 million atrofida bo'lar ekan. Endi dollarda hisoblaydigan bo'lsak, aka, 680 dollarga ishingiz bitadi установка haqiga. 680. Xo'p, endi buni jamisini yig'adigan bo'lsak, aka, 2380 dollar 32 ta panelingiz, Jinko 620, 850 dollar inverteringiz, DE inverteri. Xo'p, 450 dollar elektrika qismi va 800 dollar metallokonstruksiya, shu bilan birgalikda 680 dollar sizda usta xizmati. Bu 5160 dollarga bitar ekan, aka, sizga. Boshqa xarajat qilmaysiz. O'sha 5160 dollarga siz 20 kilovatli fotoelektrik stansiyani Jinko panellaridan yig'dirtirib olasiz. Xo'p, endi bu menga bir oyda qancha daromad keltiradi? Shularni ham bir hisoblab bersangiz. Siz tushundim, Sardor aka. Hozir men sizga 20 kilovatli stansiyamiz oylik расход laringizdan kelib.